assalomu alaykum kanalimiz a'zolari bugun sizlar bilan namunaviy savollarda berilgan muammoli masalalarni ko'rib chiqamiz quyidagicha muammoli masala usmonda jami yigirmata shokolad bor edi ularning ba'zilari sutli ba'zilari esa qora shokolad yedi usmon qora shokoladga qaraganda ikki marta ko'p sutli shokolad yedi shundan keyin usmonda sutli shokoladga qaraganda uch marta ko'p qora shokolad qoldi dastlab usmonda nechta qora shokolad bor edi shu masalani yechishni ko'ramiz xo'sh yechim demak sutli shokoladlar qora shokoladlarga nisbatan 2 marta ko'p yeyilgan Xo'p, yeyilgan qora shokoladlarni x a deydigan bo'lsam yeyilgan sutli shokoladlar bundan 2 marta ko'p ya'ni 2x ta bo'ladi xo'sh jami yeyilgan shokoladlar qora shokoladlar bilan sutli shokoladlarni qo'shadigan bo'lsam x 2x bizda 3x e ga teng bo'ladi jami yeyilgan shokoladlar 3x kta xo'sh endi qolgan shokoladlar haqida gaplashamiz demak qora shokoladlar sutli shokoladlarga nisbatan 3 marta ko'p qolgan demak qora shokoladlarni 3y gri degan bo'lsam sutli qolgan shokoladlar esa y iri bo'ladi xo'sh endi jami qolgan shokoladlar esa 3y y 4y plus bo'ladi. yeyilgan shokoladlarga qolgan shokoladlarni qo'shadigan bo'lsam yeyilgan shokoladlarga qolgan shokoladlarni qo'shsam jami dastlab ya'ni yigirmata shokoladga teng bo'ladi yeyilgan shokoladlar uch ikda qolgan shokoladlar esa to'rt iri ikkalasini yi qo'shib yigirmaga tenglaymiz x ham y ham natural son ekanligidan ks barobar to'rt igri barobar ikki chiqadi demak bizda de oxirgi savol dastlab usmonda nechta qora shokolad bor edi xo'sh qora shokoladlar sonini topmoqchi bo'lsam demak yeyilgan qora shokoladlar ya'ni xdagi qo'shishim kerak cigria k plyus uch ygrk iks bilan ygrikni o'rniga qo'yadigan bo'lsak o'nta chiqadi demak javobimiz ye javobi e'tiboringiz uchun rahmat